Mana sizlarga Qarabayir ichkariga kirdimi ekan. Tashqaridan olamiz. Qarabayir kompleksi yigitlar ichkariga kirgizmas ekan. Shu yerdan shunga qilamiz. Kırgam yok. Ya, ettin ki o. Hani yigit yugurup geldi karavollu. Kırmayın içkari gidip. İçkari deyip kursat edeyim otlardı locumsa. İçkariler deyip kursat edeyim. Loc yok. Xo'sh. Mana fantallar ishlayapti. Juda qiyinda mana shu reshotkadan olayapman. Ey, otlar. Otlar bor ekan, to'g'ilashyapti. Mana yerga besitkasi bor ekan bularni. Azdan yaxshi. Ancha katta joy ekan. Qarachi bu qaravul cho'vib kelib kirib ketyapti deb qo'ymadi da xullas yigitlar ichkarini olmoqchi edim. Mana otxonasi bor ekan, mana otxona deb yozilgan. Yoshan bizga juda mehnat qilyapti-da. Shunday. Mana shu reshotkani ustidan oldik. Endi iloji borcha qildik yigitlar mana. Endi xudo xolisa o'g'inga qarab yo'l olamiz. Yo'lma yo'l Uyg'ur ajrim shu yo'llar ham tushadi. Qishloq ichiga kirmayman, to'g'ri o'g'inga o'tib ketaman.